Assalomu alaykum, hurmatli jamoa. Man Fayziyev Ikrom Boqiyevich, ancha yillardan beri yurak stenozi dardi bilan kasallangan edim. Buni albatta boshdan o'tkazgan odamlar biladi, lekin man o'zim juda ko'p qiyinchiliklar ko'rdim, juda og'irlik. Shu oxirgi payt juda tezlashgani tufayli shu kardiologiya amaliy ilmiy amaliy markaziga keldim va shu bo'lim boshlig'i Islom Mamatxonovichga uchrashdim. Ulardan konsultatsiya olib, ular bilan maslahatlashganimizdan keyin ko'p tomonlama, har tomonlama davo bo'luvchi muolajalarni belgiladilar. Bu belgilashdan keyingi bo'lgan ishlar mani juda hayratda qoldi. Bu yerda juda kuchli ilmiy va amaliy jamoa yig'ilgani va ularni tarbiyalangani va ular hammasi hamjihat bo'lib bitta ish, ya'ni inson salomatligiga bilib aniq xizmat qilishlarini ko'rdim. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, ming rahmat bu bo'lim boshliqlari va bu klinika boshliqlari hammasi.